Assalomu alaykum. Akalar, ukalar, qadrdonlar, bizni kuzatib o'tiruvchi obunachilar. Bugun sizlarga juda arzon narxlarda samasval kuzov hamda gazeligich kabina ko'rsatib o'tamiz. Akalar, ukalar, bu kuzovimizning razmeri 3.55 ga 2.30 1.20 bo'yi. Hop, akalar, bu kuzovimizni yangi demaymiz, ishlab turgan holatda tayyor yurib turgan mashinadan chiqaryapmiz. Akalar, shu holatda ham hozir ishlab turibdi. Ko'tarib ko'rsatamiz. Faqat shu mashinamizni ramasi yoriq hamda motorida rasxoti borligi uchun zapchaska bo'lib sotyapmiz. Akalar, bu kuzovimizni noldan terib chiqayotgan kuzovimizni yarim narxida beramiz. Akalar, ukalar, taylariga ham alohida e'tibor beringlar. Taylari ham juda qalin to'qilgan. Ancha-muncha yukni olib ketaverar ekan. Xudo xolasa baraka topib ishlatadigan kuzov ekan. Akalar, kuzovimizning narxi 15 million so'mga shu komplekt, shu ramadan tepasi, kuzov, padrama, burovoy, silindr, shu ramadan tepasini shunday yechib O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. Akalar, ukalar, shashilinglar. Bunaqa imkon hadam bo'lavermaydi, bunaqa kuzovlar hadam kelib qolavermaydi. Endi mashinamiz ishga yaroqsizroqligi uchun shu kuzovni hamma yo'g'ini alohida qilib sotyapmiz. Akalar, ukalar, kuzovimizni poliga tekis lis bosilgan, atroflari konteyner, ikki yonbosh eshigi ochilmaydi, orqa eshigi ochiladi. Xudo xolasa bemalol maza qilib baraka topib ishlatadigan kuzov ekan. Akalar, yana o'zlaring kelib ko'zlaring bilan ko'rib olishlaring mumkin. Biz hozircha bu kuzovimizni yechib bir chekkaga bir olib qo'yamiz. Nasib birorta xaridori chiqib qolsa, yoki yuklab O'zbekiston bo'yicha chiqaveramiz, yoki bo'lmasam kelib o'zlaring olib ketishlaring mumkin. Hop, akalar, ukalar, bu kabinamiz, sotiladigan kabinamiz. Kabinamizning narxi 3 million so'mga. Bu kabinamizni ham shunday komplekt, shunday sug'urib, bunday mashinaga qo'yadigan holatda ajratib beramiz. Kabinamiz ham ishlab turgan holatda. Akalar, biz ham buni ham yangi demaymiz. Metallom holda ham demaymiz, akalar. Kabinamiz ishlab turgan holatda. Kabinani ham yarim pulida sotilyapti deb hisoblasak bo'laveradi, chunki yaxshi kabina hozir 8 millionni tepasida sotilyapti, akalar, ukalar. Shu butun kabinalarimiz. Buni ham bemalol mashinaga qo'yib, hali ko'p mehnat qiladi, ishlatsa bo'ladigan holatda hali ko'proq. Kabinani ham shunday komplekt chiqarib beraveramiz, akalar, 3 millionga. Chumkalarigacha bo'lgan ekan, taylari, polilari turibdi, pataloylarda alohida materiallar qoplangan ekan pataloylarga. Olib borasiz, o'rnatib shu sidinani qo'yib bosilaveradi. Faqat shu kabinamizni 10 qanotida, 10 krilosida ozgina shu mehr beriladigan joyi bor. Bu qishtima bas, o'zimizda bir 20 ta qanot krilo taklanib yotibdi. Shu o'rin-mo'ringa bitta yoqqanini qo'shib berilaveradi. Akalar, manzilimiz Farg'ona, Toshloq. Gazeligich zapchaslari, kuzovlarimiz O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Telegram kanallarimiz Gazeligich zapchaslari deb nomlanadi. O'zinglarni sotaman deyotgan, olaman deyotgan mashinalaringni bemalol kirib, pramo shu egasi bilan oldi-sotdi qilib kelishlaring mumkin. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'linglar.